79 yil avval 1945-yil 9-avgustda Yaponiyaning Nagasaki shahriga AQSh kuchlari yadroviy bomba tashlagan tarixda ikkinchi va oxirgi marta yadroviy qurol harbiy maqsadda qo'llanilishi oqibatida Nagasakida 10 minglab odamlar halok bo'ldi. 100 minglab odamlar mayib, majruh bo'lib qoldi. 1945-yil 6-avgustda taxminan soat 8:15 Amerika havo kuchlarining B-29 samolyoti o'sha paytda 255 ming kishi bo'lgan Hirosimaga Little Boy bombasini tashladi. Portlashning qayd etilgan kuchi 13 kilotonna to'liq yo'q qilish radiusi 1,5 kilometrni tashkil etdi. Uranli bo'lgan bomba Hirosimaning 70% ini vayron qilgan, 90 ming uyning 62 mingdan ortig'i yo'q bo'lib ketgan. Yadro portlashining bevosita ta'siridan 80 ming kishi halok bo'ldi va 1945-yil oxiriga kelib, qurbonlarning umumiy soni 200 ming kishini tashkil etdi. Zilzila o'chog'ida havo harorati taxminan 3 ming darajaga yetgan. Shaharga yordam ko'rsatish uchun kelganlar ham radioaktiv yomg'ir ta'siridan vafot etgan. Hirosimaga atom hujumidan keyin Qo'shma Shtatlar atom bombasini ishlatgan birinchi davlat sifatida tarixga kirdi. 3 kundan keyin soat 11:02 Nagasaki shahriga 500 metr balandlikdagi 21 ming tonna trotilga teng bo'lgan Fatman atom bombasi tashlandi. 240 ming aholiga ega Nagasakidagi portlash 74 mingga yaqin odamning hayotiga zomin bo'ldi. Uylarning 36% butunlay vayronaga aylangan. Yadroviy zarbalar natijasida halok bo'lganlarning umumiy soni Yaponiya hukumati tomonidan 500 ming kishiga baholangan. Yaponiyaliklar ikkala yadroviy portlashdan omon qolgan qurbonlarni Hibakusha deb atashadi. Keyingi yillarda omon qolganlarning ko'pchiligi leykemiya, saraton yoki nurlanishning boshqa nojo'ya ta'sirlariga duch kelishdi. Atom bombalardan foydalanish 2. jahon urushining burilish nuqtasi hisoblanadi. 1945-yil 15-avgustda imperator Hirohito Yaponiyaning 2. jahon urushida ittifoqchilar shartlariga ko'ra so'zsiz taslim bo'lganligini e'lon qildi. 2. jahon urushi tugashining rasmiy sanasi Yaponiya so'zsiz taslim bo'lish to'g'risidagi aktni imzolagan. Hirosima va Nagasakiga tashlangan atom bombalari zarar ko'rgan hududdagi barcha o'simlik va tabiiy hayotning yo'q qilinishiga olib keldi. Atom portlashi energiyasi taxminan 2 kvadrat kilometr maydonda barcha binolarni, tirik mavjudotlarni va tabiatni yoqib yubordi. Atmosferaga chiqarilgan yadro zarralari ta'sirini bugungi kunda mintaqa suvlarida ko'rish mumkin. Hirosimada tinchlik memorial bog'i tashkil etilgan va unda Hirosima qurbonlari yodgorligi joylashgan. Nagasaki atom bombasi muzeyi shaharga atom bombasi tashlanishi haqida hikoya qiladi. Mashhur tinchlik yodgorligi yoki Genbeko gumbazi, atom gumbazi portlashdan oldin Hirosima savdo sanoat palatasining binosida edi. 1996-yilda Genbeko gumbazi UNESCO'ning jahon merosi ro'yxatiga kiritilgan. Ma'lumot uchun 9 davlat yadro arsenaliga ega: AQSh, Rossiya, Angliya, Fransiya, Xitoy, Hindiston, Pokiston, Shimoliy Koreya va Isroil. Bu haqda Stokgolm xalqaro tinchlik tadqiqot instituti 2023-yilgi hisobotida aytilgan. Dunyoda 12512 jangovar kallaklarning qariyb 90% AQSh va Rossiya hissasiga to'g'ri keladi.